Turmush o'rtog'imni AQShga qonuniy olib kelishim mumkinmi? Ha, albatta, bu jarayon sizni bevosita AQSh fuqarosi ekanligingiz yokida Green Card egasi ekanligingizga bog'liq. Agar men AQSh fuqarosi bo'lsam, jarayon qanday bo'ladi? Bu holatda viza soniga nisbatan qo'yiladigan hech qanday chegara bo'lmaganligi uchun sizni holatingizda o'z turmush o'rtog'ingizni olib kelish jarayoni ancha tez bo'ladi. Agar menda Green Card bo'lsa-chi? Agar siz Green Card egasi bo'ladigan bo'lsangiz, ushbu jarayon siz uchun nisbatan uzoqroq bo'lishi mumkin. Sababi Green Card egalarini turmush o'rtoqlarini olib kelish bo'yicha viza sonlari cheklangan tartibda beriladi. Turmush o'rtog'im ish ko'rilayotgan paytda AQShda bo'la oladimi? Ha, sizning turmush o'rtog'ingiz ish ko'rilayotgan muddat davomida AQShda bo'lishi mumkin, agarda ularda AQShda qonuniy status mavjud bo'lsa. Agarda ularda shunday qonuniy status mavjud bo'lmasa, ular ushbu jarayonni elchixona orqali o'tadilar. Nikoh avtomatik ravishda Green Card beradimi? Yo'q. Bu vaziyatda birinchi navbatda nikohning mavjudligi va ushbu nikoh real er-xotin munosabatlariga asoslangan ekanligini isbotlashimiz lozim.